Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Andijon mashina bozorida sizlar bilan diydor ko'rish turibman. Kecha Norindan ko'rsatgandim, bugun xudo xolasa mana Andijonga yetib keldik. Barchangizni juma ayyomi bilan tabriklayman o'rtoqlar. Xudo xolasa shu kunga yetkizganiga Allohimga shukr. O'tgan hafta bilan mana bugungi haftaning narxlarini e'tiborlarga havola qilyapman. Ya'ni o'tgan hafta qanaqa bo'lgan narxlar, bu haftani o'zlar bir qator tekshirib qo'yasizlar. Bo'lganda ham videoyimiz Nexia 2, Nexia 1, Cobalt, Lacetti'larni aralashtirib chiroyli bir video qilganman, hech kimni xafa qilmagan holatda. Kanalga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yib akalar, yaxshilab joylashib olinglar, sababi zo'r video bo'lgan. Eng qizig'i, saharlabdan olingan, hali hech kim na o'sha dehqonlar kelib ushamagan, na savdogar akalarimiz kelib ko'rmagan mashinalarni birinchilardan bo'lib sizlarga ko'rsatdim. Va albatta bitta Nexia 1 ni ko'rsatdim akalar, faqat variantga gaplashamiz deyapti. Iloji bo'lsa deyapti. 2,5 ming puli borgan Nexia 1 qolganini 5 oyga berib yuboraman deyapti variant yo'llarga. Undan tashqari Nexia 2 ni arzonlaridan ko'rsatdim sizlarga. Daje ashu 4,5 ming kami bor, 4,300 kami bor, 4 ni pastda bitadiganlarni kelishtirib qo'yganmiz. Ya, legendarni Lacetti'larni ham oraga qo'shib qo'yganmiz. Sizlardan har doim o'sha gap qo'llab-quvvatlaganlar uchun rahmat. Bittadan like, kommentariya, kanalga obuna bo'linglar. Rahmat akalar hammaga. Sog' bo'linglar. Bugun kechga bozordamiz. Assalomu alaykum. Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1,5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1,5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Xudo xolasa Lacetti'dan boshlagan Andijon mashina bozorida. 2010-yil ishlab chiqarilgan, 144 ming yurgan, kraskasi 80% desin aka? 80% bor. Qayerdagi mashina aka? Baxtovat. Generalni beramizmi? Beramiz. Beraveramiz. Xohlasizlar o'tkazib olishinglar mumkin, hurmatli do'stlar. Ko'ringlar, aka oldi, orqa qanaqa? Kaltagi bormi? Kaltagi. Qayerda bor? Endi 80% kraskasi bor deyapsiz? Ko'rsatib olaman bir qator. Saka diska, balonlar o'rtoqlar o'rtoq holatda, ko'ryapsizlar, ichki holat parokinaning ko'rinishi. Paxtavotni mashinasi ekan va avtomashinaning ichki salonlari. Linonim qilamiz, chim tashab qo'yibdi, sidiniya, kojani bar, eshiklar afshubka, ko'tarib tushirgich, bakovoy upravleniye hamda bu tomon ko'rinish stoka holatlar. Aka mana, torpedadan ustki qismlari, ichki tomon salon, patologlari ham joy-joyda. Bo'laveradi, xudo xolasa ekan, pulini gaplashamiz deyapti. Mana orqa tomon eshiklarini bir ko'raylikchi. Chiqib tushish joylar ekan. Ichki holat. Lekin bir qarashda 80% kraskasi borgan mashina. Sababi o'zingiz bilasizlar, shunki ekan mashina o'rtoqlar. Va mana motor qismlarini ko'rsataylikchi bir qator. Motorlar, 1.8 motor, gidravlika, Delcor akkumulyator, antipriz, podravnik ko'rinishlari hamda akalar konditsioner. Va bu tomonda gaz reduktorlari. Podravnik choklari. Dolos ukam deyapti, kaltagini bir qator ko'rsatib oladi. Endi biz aytib qo'ydik, mancha kraskasi bor deyapti, o'zlar aloqaga chiqasizlar. Aka, buni texnik holati, motorda rasvod, xadovoy, korobka? Yo'q. Yo'q. Mashina xudo xolasa minishga tayyor. Minishga tayyor, ideal bo'laveradi. Va mana orqa tomon eshiklar aka, ko'ringlar. Ochib ko'rsatdim, hamda orqa bagajlar ukam deganlarga orqa bagaj. Gaz balon, zapas balon, pol tomoni. Bu tomon ko'rinish chok qismlari hamda bu xot ko'rinish chok qismlarini ko'raveringlar. Va avtomashinaning ichki orqa tomon stoplar. Narxi qancha birad buni? Aka, narxi qancha? 7 deyapsanmi? 7000 kami bor akalar. Variant yo'llarini gaplashamizmi? Yo'q, faqat narxga. Bizga uy solishimiz kerak. Uy solishimiz kerak. Pul kerak, shtir. Faqat narx pul kerak akalar. Bankdan pul olsa bo'laversa kerak. Bir kunda bitayapti uy. Akalar, mayli, bank yo'llarini ham bir o'tar gaplashib ko'ramiz deyapti. 62-60 lar atrofida naqsaniman desa bitadimi mashina aka? Shtiriga. Bo'lar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 33. Aha. 213. 213 4074. 4474. Akalar, aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin akam. Sizlar so'raganda 800 ming harakat qilyapman, kamini so'rashga o'rtoqlar. Stalnoy svetdagi Nexia 2 2009-yil ishlab chiqarilgan, ko'ringlar akalar. Va mana balon qismining ko'rinishlari, paroglari, krillarining ko'rinishlari mana ichki holat amortizatorlar. Aka, kraskasi yurgani qanaqa buni? Kraskasichi?
Krilla kapotda kraskasi bor. Va avtomashinaning ichki salonlari. Yo'llarchi, bonus motor, akkumulyator, bu tomon holati, bu tomon ko'rinishlari va xolasi yaxshi. Va bu tomon ko'rinish holatlarini ham ko'raverasiz. Motorda rasvod, xadovoy korobka. Endi bu ko'zga ko'rsatib olaman. Bu sotib olaman. Sitr nima deb qo'yar? Ko'z sitrlari. Sitr yechimi yo'q, lekin o'ziniki almashmaydi. O'ziniki? Lekin almashmagan ekan-da, bo'laveradi. Xudolasa yurish turishiga rasvodlarga minishga tayyor mashina ekan. Generalni beraman dedingizmi? Liboy dokument beramiz, bexijolat telefon qilaverasizlar aka. Ko'ringlar, shaharni mashinasi ekan, chista shaharli. Linonim qilingan, polgun tashaymiz, zinchi qo'l, kojinni bar, salon, patolog qismlari, torpedo uski qismi. Agar mana sizlarga magnitofon radnoy Nexus 2-niki, salon prostoydan luks qilingan. Mana ko'rasizlar holatini. Shaharda mashinasi va bu tomon ko'rinishi stoykalari ham joy-joyda. Hamda akalar bagajlari muzlab qoptimi? Aka bagaj toza? Mo'yishiga muzlab qopdi shekilli. Aka ko'ryapsizlar. Qiro. Xudolasa pollari ham yaxshi. Gaz balon nechtali? 100 tali. 100 tali. Dankratkichlar bor. Aka necha pul deyapmiz buni? Aka yaqinlashini 4800 deyapmiz. 4800 kami bor. Variantga beramizmi? Yo'q, variant chiqmaydi. Ajdaniyat yangilgacha. Yo'q, banki berishimiz. Faqat naqd. Banki berishimiz. Bank qilib berishimiz mumkin, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqinglar. Yaqinlashtirib endi qanaqa aka, bir 43-40 dollarga bitam mashina. Yo'q. Yetmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90-chili. Aha. 782-3555. 3555. Aloqaga chiqinglar, hurmatli do'stlar. Bozoringiz bersin boy aka. Kraskasi bitta Krilla kapotida bor, 2007-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Nexia birdan ham ko'proq qo'ying ukam degan akaxonlarga mana ko'ringlar holatini. Saharlabdan, oppog'idan, balon qismlari, ichki holat, parokrilar, kalpalarning ko'rinishlari. Bo'laveradi. Boy aka, ochiq akana. Motorlar nima deyapti akalar? Motor son stramblyor. Va bu tomon ko'rinish akkumulyatorga trialiklar bor, antipriz, patronik ko'rinishlari, hamda mana gaz reduktorlari ichida gazlari bilan ekan. Asosan ukam choklarini ko'rsatadiganlarga holati va bu tomon ko'rinish stikerlari. Hamda avtomashinani bu tomon ko'rinish stikerlari ko'rinmasdan. Xo'p, sovuq, shuning uchun ko'p tuzga kiramiz mashinaning ichida o'tiribdi, pastga tushkisi kelmayapti. Balon qismlari mana aka ko'rdi, o'rta holatda, Eco Green 66. Balonlarimiz xudo xolasa 14 balon. Mana salon qismlari, Lacetti Rur, Linonum Polik, Lux, Afshipka, podyomniklar, upravleniye va mana sidenye. Kojinni bar, orqa tomon sidenye, patolog qismlarining holati, torpedo uski qismi, sizlarga holat aka. Signallar 337 ming yurgan. Akamiz telefonda gaplashyapti. Ko'rasizlar? Aka orqa ochilami bagaj? Kalta ochilami? Bitta ko'raylik orqa tomonni ham. Mana aka chap tomon ko'rinishi. Joylari, patolog qismlarining holati, hammasi joy-joy. Bu tomon ko'rinishi. Hamda o'rtoqlar gaz balonlar bor, aptechkalari bor, pollariga chiroyli qilib shumka qilib qo'ygan. Endi buni tagi qanaqa, hech kim bilmaydi. Ana zapas balonlari ham o'rta holatda. Hamda bu tomon ko'rinish orqa choplar. Bu holat ko'rinish choplar. Narx qancha boy aka buni? 4600. Motorda rasvod, xadovoy korobka, mashina hozir minishga tayyormi? 4600 kami bor. Variantga beramizmi aka? Beraveramiz. Necha pul bo'lsa beramiz variantga? 2500, 3000 pul bo'lsa muddat qanaqa bo'ladi? Uzoqqa emas, 2-3 oyga. 2-3 oyga akalar variantini mayli kelishtirib beraman, deyapti. Naqdga to'rda pasta yetkazib berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94. 94. 430. 66. Shundaymi? Bozoringiz bersin akam. Barter yo'llari nima deb qo'ying? Barterini. Barter ham bo'ladi akalar, aloqaga chiqinglar. Voykalar davom etamiz. 2003-yil ishlab chiqarilgan avtomashina ko'rdilar. Koreyski Lacetti so'raganlarga balon qismlari, ichki holat, avtomashinaning ko'rinishi. Xudo xolasa agar 15 balon ekan va signalizatsiyalar bor. Aka yurgan qancha ekan? 454000. 454000 yurgan. Salonlar afshipga ko'tarib tushirgich, holati maloshni tarpedan uski qismlar. Qayerdagi mashina? Koreyski. Yo'q, qayerdagi? Izboskan. Izboskan. Generalni berasizmi aka? Beraman. O'zimning yurgan mashina. Sizlar so'ragandek dehqonlardan akalar mana egalardan ukam deganlarga mana iz bosgan o'rtoqlar XFI ekan va Beruniydan ekan. Mana ko'ryapsizlar holatini. Koreyskiy eslatib o'taman, mana tarpedlarni ham ko'ryapsizlar, jab bo'lakcha maloshni svetda. Mana holati ko'tarib tushirgichlar, bu tomon ko'rinishi stoykalari. Xo'p, aka yurish turishi, motorda rasvod, xadovoy, korobka. Mashinaning shu turishida qayerda kamchilik bor?
Minish kerak xolos. Bo'laveradi. Minish kerak xolos. Agar qani motorlarini bitta ko'raylikchi. O'rtoqlar. Ana motor qismlari. Gidravlika, akkumulyator, handspring, podravnik ko'rinishlari, xo'p, holati va gazlar o'rnatilgan. Kraskasini hozir akamizdan bir qator so'rab qo'yaman. So'rashingizdan chiqdi. Boyaga kraskasini qayerda dedingiz? İkili eşik kirilada var. Ikili eşik kirilada var. Hem de avtomaşinim bana. Ruskilerini hem görüyorsunuz. Kare eski, ya başkaça bölükçe bölüldü. İçki halat, arka tamamen görünür. Çak kısımları hem de patologları. Salon dağılası, yakışık. Ve arka tamamen bagajlar. Gaz balon. Hani okeler. Hani. Zapas balon dam kirat kuruşlar. Pollar bu. Bunu uğradı. Yapıyor. Onu yüklep gibi bir şekilde kendimizden geçirin. Akam narxi qancha buni? 6000 ekan. 6000 ekan bu. Variant yo'llarga gaplashaylik. Ko'p deydi-ya, ustiga pullar almashtiramiz. Ustiga pul bera almashtirasiz. Bu yer Lacetti to'rlik qilyapti. Pul ko'paydi. Yashang aka. Bizga nasibsi. Naqdga endi bir arzonroq qilib berasizmi? Variant yo'llari nima deb qo'ying? Yo'q, men mashinaga almaq bartekman, variant. Pul zarildim. Bo'laveradi. Nech pul o'zdingiz? 5.5. 5.5. Kamini qilib berasiz. Kamini qildim. 5 ta pasta bitkiz bering o'ziga o'xshagan minnarmanlar. Bitmaydimi? Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 93548 8482. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Jigarlar 2014-ga 15-yil ishlab chiqarilgan. Kapot toza kraskasi bor. 60 ming yurgan mokri svetdan so'ragan akaxonlarga. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini. Hoppa. Assalomu alaykum. Nima bo'lgan aka, reklama qilib tashlaymiz. Mana aka, mokridan sizlar so'ragandilar, ko'rsatyapmiz. Balon qismining ko'rinishi, balonlar 15 balon, ichki holat paroklar, kalpaklarning ko'rinishi. Ko'rasizlar holatini. Tortib qo'ying chakam. Qaniychi, mashina yonib turibdi, motorlarini ko'ramiz. Mana sizlarga. Sons gibrid ekan, ovozlarini eshitapsizlar, akalar. Bu tomon ko'rinish gazlar o'rnatilgan, podravnik holatlari va bu holat ko'rinish podravniklar. Antipress, gidravlika, akkumulyator. Doğrusu bana, şoklar, oldu üst litreleri. Yakşakiler, oldları peçet eken. Yani 60 bin yürgen. Böyle uğradı. Salonlar. Aka hiç kaç yürüme gene eken. Teknik olatı doğrusu yakışmışı gerek. Tabi daha mızkı kısımları. Bana kadar para vereyim. Yürgen hansı? Zor ya. Uzunu hala oğlum. Patologlar. Hayırdır ki, boyakam hoşuna. Generali birimiz mi? Generali. Sizler, kana kadar akiment veri olamış hazır, imkan yok. Böyle akiment veri olur. Generalni o'tkazib olish liboy bo'laveradi. Va mana avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish holatlari aka. Nomer ham 757 ekan. Xo'p, orqa tomonda temir metan gaz balon, zapas balon yo'q, dam kirat kuluch, mana pol qismlari. Hamda bu tomon ko'rinish pollari. Va bu tomon ko'rinish holatlari avtomashinaning chok qismlari. Mana choklar aka. Bu ko'rinish choklari ham joy-joyda. Qaraylar, suvlar uje qatib akalar. Yerlar muzlashdi boshladi. Hammaga sabr. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka, narxi necha pul buni? Narxi 6.5 ming. Kami bor? Ha, kelishamiz. Variant yo'llarga gaplashamizmi aka? Naqqa. Faqat naqqa. Barteri nima deb qo'y? Matiz Spark. Next 3 bo'lsa, plus minusini o'zlar gaplashasizlar-a? Bo'laveradi. Naqdga bir bitib qolsa kerak oltini pastda. Kelisha olamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91li. 288. 30-30. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Mol qo'yimi sotaman deydigan akaxonlarga biroy qo'yib beramizmi? Bozorlar bersin. Ajdaniya bemalol qilib beraveramiz. Variant yo'llarini gaplasha olmaymiz. Naq va barterga Next 3lar bo'lsa, doplatasini berar ekan. Mana avtomashinaning holati. Vatandaşlar, oppoqdan davom etyapmiz. 2010-yil ishlab chiqargan avtomashina, Dons motor konditsionerlari bilan. 677 partiya Namangan tumani faralari bilan ko'rasiz. Akamiz hozir ichkarida, kraskasini yurganini so'rayman bir qator. Mana aka, motor holatlari. Hozir eshitdinglarchi? Konditsioner, usitirlar qani? Usitirlar xudo xolasa pechat va bu tomon ko'rinish holatlari. Akkumulyator, gidravlika, antipress, podravnik bu tomon ko'rinish holatlari. Hamda kelar chok qismlari. Bo'ladi. Va reduktorlar, gazlar o'rnatilgan bu holat ko'rinishlar. Boyaga kraskasi yurgan qanaqa? Balonlar, ichki holat 14 balon, kalpaklar 390 ming yurgan kraskasi-chi? Kraskalar
Şunu pasada bor akalar, ham da avtomashinaning ichki salonlari, linonim, sizning chexol, ko'shinli bar, tarbiyadan o'zga qismi, magnitofon. Bu yerda kumush kuylayapti, orqa tomon sizning chexol, patolok qismlari pardalar tutilgan. Bo'laveradi akalar, orqani ochdik. Значит, Dons Lux konditsioner bo'lyapti avtomashina. Generalni beraman dedingizmi aka? Generalni beraman dedingizmi? Mana aka. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Motorda rasvod. Shunki bo'lgan, koreys shunki. Motor rasvod, xadavoy, korobka. Motorlar zo'r. Mashina minishga tayyor. Akalar, mashina minishga tayyor. Ha, sizga holati, chok qismlarining ko'rinishi. Choklar, bu tomon ko'rinish chok qismlari. Hamda avtomashina gaz balonlar, zapas balon, pol, bu tomon ko'rinish choklari, hamda avtomashina buxor ko'rinish choklari. Ko'rasiz. Gap yo'q. Narx qancha buni? Aka. Bo'ladigani 5000. Magazin narxini aytib qo'ydingizmi? Magazin narxini. Kelishtirib bering Minarmonga. Chiroyli qilib. Bo'lmaydimi? Variant yo'llari-chi, aka? Barterini nima deb qo'y? Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99-li. 897. 37-31. Aka, bozoringiz bersin. Ukam, bo'lari magazin narxi 5 demoqda. Aloqaga chiqaverasizlar. Champion balonlari bilan avtomashina. Mana. 2009 Sons motor, kraskasi tomdan pasi, yurgani 500 000 km yurgan akalar. Ko'ringlar, stalnoy svetdagi Nexia 2. Bu Nexia'larga 1000-1.5 ming yursa ham yarashaveradi. Sababi o'rtoqlar bemalol u xizmatlar bajaradi. Ancha muncha endi shpaklovkalar bor ekan. Palibom tomdan pas kraska bo'lgandan keyin Sons gibrid motor, konditsioner, akkumulyator, gidravlika, bu tomon ko'rish antiprislari, panoramik holatlar. Ana mana chok qismlarining ko'rinishi. Vah, vah, avtomashinaning birinchi o'rinda usitirlarini ukam deganlarga bu tomon menimcha mana konkret yechilganligi bilan turibdi va bu holatlari ham endi yechilgan. Tomdan past kraska bo'lgandan keyin shu va holat mana kelar. Hozir ko'ramiz, balon qismlari nima deyapti? Balonlar o'rta holatdagi kalachlar, kalpagi bilan hamda avtomashina. Bu aka qayerdagi mashina? Generalni beramizmi? Generalni bo'ydagi men. Linonim, polik, sinchi hol, orqa tomon sidiniy, patolok qismlari, ko'rinishli bar, tarbiyadan o'zga qismlari, magnitofon aka va pioner magnitofon. Eshiklari, afshipka, luks, mana sizlarga holati. Aka, motorda rasvod, xadavoy, korobkalar. Motor rasvod yo'q, xadavoylar zo'r, korobka ham zo'r, javob. Mashina minishga tayyor. Ha, tayyor. Bo'laveradi. Va va akalar, orqa tomon ko'rinish holatlari. Hani orqalar muzlab qolibdi, gaz balon, zapas balon yo'q. Chok qismlarining ko'rinishlari, aha. Va bu tomon ko'rinish chok qismlari. Xudo xolasa. Hamda akalar pollari, shuma izolyatsiya, endi ma'lum bir qismi bo'lgan polni emas. Asosan hali chirib qoladigan joyini qilib qo'ygan. Yaxshi. Narx qancha? Boy aka buni? 4.5 ming deyapti. 4.5 ming kami bor. Variant yo'llari chi? Variant yo'q. Variant yo'q. Bank qilib qo'yib olaveradi. Almashtiraman desa chaki. Unisi kelisha olmaymiz. Yo'q. 36-37 larga bitta mashina shtirsaniman desa. Endi gaplashamiz. Maslahat qilamiz aka. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91. Aha. 167 37-71. 37-71. Aka bozorlar bersin. 99 yilgi Nexia 1 bardoviy svetda kar. Ko'raverasizlar holatini. Mana avtomashinaning ko'rinishi. Kraskasi nima deb qo'yay boy aka? Aka tomdan pasi deb. Tomdan pasi, ancha-muncha shpaklovkalari ham bor. Bir qop temirga ham gaplashaveramiz deyapti. Mana balon qismining ko'rinishlari. Generalni beramizmi boy aka? Generalni chiqaradi. Egasining nomida akalar bo'laveradi. Va mana eshiklari. Linonim, polik, sinchi hol. Barlar hamda bu tomon ko'rinishi stoyka holatlari va avtomashinaning eshiklari ko'rinishli afshipka ko'tarib chiqguchi upravleniya tarbiyadan o'zga qismlari mana holati avtomashinaning mana orqa tomon sidiniya pardalar tutilgan bo'laveradi xudo xolasa akam dokumentini kelishamiz deyapti aka texnik holati nima deyapti texnik holati zo'r yurishtirishiga javob ma'lumot o'rnida nech pulga tushdi motor motorga
ketdi dedi. Omegasi biz qilmaydi egasi. Ana aka. Sonstram blyor motor, grant akkumulyator, gidravlik antipress, patranuklarning ko'rinishi. Yechilmagan. Bog'lasa mana. Ustitirlari o'ziniki radnoy 100%. Mana radnoy yechilmagan. Aka, yechilmagan deyapti mana ko'rlar. Gazlar o'rnatilgan, buxot ko'rinishlari ham yaxshi. Bo'laveradi. Bog'lasa pulini ham ekan, behijolat qilib beramiz demoqda. Va avtomashinaning ichki salonlari. Go'mon muzlabdi aka. Ochilaymi ishqilib muzlab qo'yganmisizlar mana. Akalar ko'ringlar sizinchi xol. Bu tomon ko'rinish xonotlari, eshiklari ko'rinishli va bu tomonlari ham yaxshi. Ora-orada krilolarini ham ko'rsatib qo'yoqlar tomonda deganlarga mana akalar krilolar. Kalpaylar deyman. Ha aka bir yo'l endi. Bo'lganda bo'lib qolsin. Ko'ringlarchi, boy aka narxi necha pul deyapsiz o'zingiz buni? Aka bunichi yengil qilib gaplashadi. Yengil qilib. Ko'rsatib olay orqalar. Bo'laveradi. Muzlab qoldi mana rostini. Muzlagan bo'lsa qo'ying, o'tgan zor bittasi kaltini ham sindirib olganmiz. Qanaqa boy aka buni narxi? Orqasi ham o'tib tashlaqa pecha. Pollari yaxshi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Pulidan pulini gaplashaylik pulini. Pulini bunday qilamiz. Buni ochiqni aytaman, qiladigan ishlari bor buni. Aha. Mana nagitarimni ko'rsatib qo'yinglar. Ayblarini ko'rsatib. Aha. Eng kerakli ayblari. Shu aybi ikki tomonda bor mana. Ha. Lekin kuzovda ishi bor ekanda, sal bola. Sapachoqda bor xolos. Aha. Bo'laveradi. Yaqinda ko'raveraman parvolarini. Bo'laveradi mana ichki holatlari ko'ringlar. Bo'laveradi. Balon uzun. Hı. Buni bunday qilamiz aka. Buni variantga chiqaramiz. Bo'laveradi. 2,5 ming puli borga 1 oyiga 100 dollardan beramiz. O'zimiz egasi bo'lib deramiz. Bank makki men. Necha oy? 5 oy esa yetadi. 5 oyga 2,5 ming puli borga 1 oyiga 100 dollardan berilinadi. Shunaqami? Xohlasa naqdga gaplashaveramiz akalar. Farqi yo'q bizga. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99li. Aha. 461-65-40. Mana naqqa bir savdo qilganlar bormi endi oshna og'ayni qo'ni qo'shni? 2850 bermadi. Bermadi. Hozir ham bering. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. O'rtoqlar 5 oyga variantini qilib beraman ukam deyapti. Konkretni kelishilgan holatda. Nasar gaxtonshan holat. Vatandoshlar, davom etamiz. Qop qorasidan 2010-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2. Kraskasi yurgani qanaqa buni, boy aka? Balon qismlari, ichki qavatlari. Bir qop temirga gaplashaveramiz. Yurgani nima deb qo'y? 600 ming yurgan. O'z minib yurgan mashina. Akalar, sizlar so'raganda mana egalaridan o'zi minib yurgan mashina, akkumulyatorlar, patranniklar, 1.6 motor va mana usitirlari, tuman ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan, choq qismlarining ko'rinish qavatlari. Yaxshi ko'rinyapti degan umiddaman akalar. Xo'p, motorni rasvor. Hada voy, korobkalar. Qayerdagi mashina? Generalni beramizmi? Beramiz. Generalni beramiz aka. Hamda balon qismlari, ichki holat parokkalar, kalpaklarning ko'rinishi. Generalni beramiz ukam demoqda. Va avtomashinaning linonim, polik, sinchi xol, kojinni ba. Hamda bu tomon ko'rinishi, stoyka holatlari. Va aka, eshiklar, afshipka, ko'tarib tushirgich, upravleniye, torpeda, orqa tomonlarining ko'rinish holatlarini bir qator ko'rib qo'yinglar, hurmatli do'stlar. Orqaga pardalar tutilgan. Mana prostoydan salon luks qilingan. Mana holati. Hamda akalar, avtomashinaning ichki salonlari. Xo'p, gaz balon, chok, qani? Zapas balon, damkratkuluch pollari mana. Haqiqiy dehqonning mashinasi. Egalaridan so'raganmi deydilar? Chista mana egalaridan. Aka, narxi qancha buni? 5 ming kami bor. Variant yo'llarini bo'lib-bo'lib berishga gaplashaylik deganlarga deb qo'yaman. Oldindan birar 2 ming pulim bor, qolganini uzib yuborishga 5 oy 6 oyga. Bankni beraveramiz. Bankni beraveramiz. Menga yuzdirmi, bank yuzdirmi? Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 930-3078. Aka, uyda qo'ni-qo'shni oshna og'ani narx qilmadimi? Bermaganingiz. 5 ming kami bor akalar. Telefon qo'yinglar, yes, yo, bankdan ham pul olib bersanglar bo'laveradi. Bankka to'lab beraverasiz. Bozorlar bersin akam. Buni. Rangi oppoqdan 515 nomerlari bilan akalar Nexia 2. Vizini ko'ryapsizlarmi? Yaxshi holatda ekan. Va avtomashinaning pavrotinglar 2011. Kraskasi yurgani qanaqa aka? 300. Kraskasi yo'q, 304 ming yurgan. Krilovda petno bor. Lekin zo'r mingan ekan. Motorlar, hadavoylari, korobkalari. Mashinani yurishtirishga javob aka. Generalni beramizmi? Qayerdagi mashina? Blok boshi. Tortib qo'yinchi boy aka. Zemlaga ekanmiz. O'rtoqlar, bizning territoriyadan ekan.
egalaridan ekan. Mana sizlarga 1.6 motor, akkumulyator, gidravlika, antifriz, vodoranyuklarni ham ko'ryapsizlar va bu tomon ko'rinish holatlarini ham ko'ryapsizlar. Ko'p aytib o'tgandek, o'rtoqlar bozorda qolipi yo'q. Sababi masalan, yili eski zo'r mashinalar ham chiqib qoladi, yili yangi bo'lib turib, tugab ketgan mashinalarni ham ko'rishingizlar mumkin. Mana mana shu mashinani hozir ko'rsangiz 2011 deb o'ylamaysizlar. Lekin u podranyuklar ko'ryapsizlar, u yorug' joylarini sarg'ayganda shunaqa chiziqlari bor ekan. Xo'p, qani akamizdan motorlar, xudo xolosa rasxodlari yo'q dedi. Pavrotinglari mashinani yurishtirishga javob dedi. Generalni beriladi. Salonlar luks akalar ko'zini yopishibdi. Mana avtomashinaning ichki salon holatlari, ko'rlar holatini, tarpidan o'zga qismlari, orqa tomon sijeniya, patolog qismlarining holati, ko'rlar ko'zini bar. Mana shular. Mashinani hozir shu turishiga konkretni kamchiligi yo'q aka? Yo'q. Yo'q. Faqat minishga xolos. Gazi kam xolos. Mana. Xudo xolosa gazlarimiz ham u darajada o'chirib bo'lib ketmayapti akalar o'tgan yilga nisbatan. Gaz balonlar bor, chok qismlarining ko'rinish holatlari. Mana chok qismlari hamda avtomashina bu tomon. Shunga qilingan mashina. Bo'laveradi. Zapas balon, kluch, pollari yaxshi. Boyaka narx qancha buni? 6000 kami bor. Variant yo'llarga gaplashamizmi? Yo'q, yo'q. Mashinaga barter qilsak chaki? Yo'q. Faqat pul kerak. Buni Rossiyadan qaytgan mol qo'yini sotgan akalar bor, pul to'plaganlar. Ashnaqalar so'rayapti. Bir 5 larga bitami mashina aka? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. Alo. Akalar, 6000 kami bor, 5000 so'radim, bitmaydi ukam deyapti. Variantini kelisha olmaymiz, bankini ham kelisha olmaymiz, faqat naqdga. Mana egalari shunaqa bo'ladi, dehqonlardan deysizlar, faqat naqdga gaplashadi akalar. Voy aka, nomeringizni aytib qo'ying, men ketib qolaman. 90? 99. 99 970 0091. Akalar aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib beramiz deyapti. Voy aka, bozoringiz bersin. Vatandoshlar, 2010 yilda davom etamiz. Lassa so'raganlarga rangi oppoqdan. Kraskasi yurgani qanaqa buni aka? 540 ming yurgan. 540 ming yurgan. Kraskasichi? Tomdan pastida bor. Tomdan pastida bor. Va avtomashinaning balon qismlari, ichki holat, parokiyani ko'rinishi akalar, 15 balon ekan. Qayerdiki aka mashina? Izboskan. Generalni beramizmi? Beramiz. Izboskandan bugun ikkinchi avtomashinani ko'rsatyapman akalar. Signalizatsiyalar bor, generalni beramiz deyapti. Voy aka, shuni tortib qo'ying iltimos. Motorlar akalar, ko'ringlarchi nima deyapti. 1.8 motor, gidravlika, akkumulyator. Ana sizlarga holat antifriz, vodoranyuklarning ko'rinishi hamda gaz reduktorlari, bu tomon ko'rinish vodoranyuklari. Xudo xolosa kelishaveramiz ukam deyapti. Aka, motorda rasxod, xadovoy, korobka. Yo'q, rasxod yo'q. Mashinaning shu turishida qayerda kamchilik bor? Kamchilik yo'q, minsa bo'ldi. Kamchilik yo'q, minsa bo'ldi. Xudo xolosa kamchilik yo'q, minsa bo'ldi. Va hurmatli do'stlar, avtomashinaning ichki salonlari linonim qilingan, polif tashlangan, salonlar luks akalar, mana ko'zini yoqib kelar ko'tarib chirgishlari, upravleniya hamda mana ko'rasizlar holatini, tarbiyadan o'zga qismlari, orqa tomon sijeniya, patolog qismlari holati ham yaxshi akalar. Mashina xudo xolasi, egalaridanmi aka bu? O'zlari minib yurgan, ha? Generalni qilamiz. Generalni beraverasizlar. Do'stlar, vatandoshlar, jigarlar, sizlar so'ragandek avtomashina egalaridan chista o'zlari minib yurgan. Zadniy vid kameralar ko'ryapsizlar, 511 nomerlari bilan zapas balon, gaz balon, damkrat kluch, pol qismlari, bu tomon ko'rinish pol qismlari hammasi joyida. Xo'p. Boy aka, narxi necha pul endi buni? 6.5 kami bor deyapti. 6500 kami bor. Variant yo'llarga gaplashaylik. Faqat naqdga. Mashinaga barter qilsak-chi? Bo'lmaydi. Shtir sanaganga oltinni pastga bitkizib berasizmi? Gaplashaveramiz, ha? Bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bilan 636 88 12. Bo'laveradi. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Mana avtomashinaning holati.